Ruslan. Ana Ruslan polvon mahkam bu, Ruslan mahkam bu. Yerga 500 million so'm Ruslan polvonda ekan. Ana Ruslan mahkam bu, Ruslan mahkam bo'laver. Alloh kuch quvvat bersin senga, Ruslan mahkam bu. Qana, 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 Ruslan, Ruslan mahkam bu, Ruslan. Qana Qirg'iziston aloqasi akamizning Akula motori bilan qani Ruslan. Qana takalmashadi. Chopmay takalmashadi. Chopmay turing, chopmay turing, chopmay turing. Ana polvonni zo'ri. Omon bo'lsin. Qirg'iziston olabuqasi akamizning akulasi bilan Kia K5. Ruslan polvon qarsay bormi? Qarsak olqishlar! Ruslan polvon, Qilich aka ikkilaring kelasizlar faqat. Boshqa hech kim kelmasin. Kelmanglar, yigitlar. Rustam aka. Faqat Qilich aka bilan ikkalasi kelsin. Ruslan polvon omon bo'lsin. Tabriklaymiz. Almat polvon ko'tarib berdi. Ber.